eşitim boyunca başkanlığa yakın basımları bulan. Nogiron odamning o'rni yo'q, nogiron odam huquqi yo'q. Nima aybim Qirg'iziston fuqaroligim yoki nogironligim bo'ladigan bo'lsa bo'lmasam, men bu dunyoda yashashim kerak yo'q ekan degan. Meni kamchiligim nogironligim bo'lganligi bo'ladigan bo'lsa, mayli men bu lavozimda ishlamay qo'ya qolaman. Assalomu alaykum. Men Farona shahar Quvasoy ko'chasi 189-uy 48-xonadonda istiqomat qilaman. Hozirgi kunda Farg'ona viloyati ko'chmas bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internatida o'quv tarbiyaviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari vazifasida ishlab kelmoqdaman. 2004 yildan beri shu maktab internatida 2004 yil sentyabr oyidan boshlab 2019 yil 27 avgustga qadar shu maktab internatida o'qituvchi lavozimda ishlaganman. 2019 yil 27 avgustda Farg'ona xalq ta'limi boshqarmasi, viloyat xalq ta'limi boshqarmasi tomonidan shu maktab internatiga o'quv tarbiyaviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari vazifasiga qo'yildim. Va hozirgi kunda shu lavozimdan olish masalasi menga qo'yishmoqda. Sababi buni boshini aytib keladigan bo'lsam, 2018 yil 30-noyabr kuni xalq ta'limi boshqarmasi madaniy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari vazifasiga ishga qo'ydi. Sabab shu davrda maktab internatining direktori Sayfullo Qahorov bergan tavsiyasi bilan shu maktab internatiga o'quv ishlari emas, madaniy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari vazifasiga qo'yishdi. Keyin kimlardir bosimi bilan, ya'ni bizda ishlovchi ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironlari To'xtaboyeva Hamida, Abduhamidov Bahodirlarda boshqarmaga qilgan eshitishim bo'yicha boshqarmaga qilgan bosimlari bilan 2018 yil 5-dekabr kuni bu lavozimdan olib tashladi. Va menga nima sababdan olganini so'rasam, turli tuman vajlarni ko'rsatishdi. Bir asossiz vajlar bo'lganligi uchun men ushbu holat bo'yicha Farg'ona tumanlararo fuqarolar sudiga murojaat qildim. Va 2019 yil 4-aprel kuni hal qiluv qarori chiqdi. Bu qarorda shu maktab internatiga madaniy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari yoki shu bu lavozim bo'lmasa shunga tenglashtirilgan lavozim bilan ishga qo'yish bo'yicha fuqarolar sudi qaror chiqarib berdi. Va undan tashqari 3500 so'm ma'naviy zarar va 2018 yil 30-noyabrdan to aprelgacha hal qiluv qarori ijro bo'lguniga qadar bo'lgan oraliqdagi ishlari farqi, ish haqqi farqlari to'lab berilishi haqida qaror chiqdi. Shunda 3.5 million so'm ma'naviy zarar qoplab berildi haqiqatdan ham. Qolgan o'rtacha shu 5 million 500 atrofidagi summa qoplab berilmadi. Chunki ular shu 27 avgust kuni 2019 yil o'quv tarbiya MIPni bosimi bilan, ya'ni MIP ijro, ya'ni majburiy ijroda talabi bilan 27 avgust kuni o'quv tarbiya ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari vazifasiga qo'yildim. Keyin ular menga xalq ta'limi boshqarmasini buyurishdi. Aka, birga ishlaymiz, shu birgalikda ishlaymiz, mana ma'naviy zararni to'lab berdik aka, endi moddiy tomoni ancha puldan, aka iltimos yordam qiling bizga dedi. Men aytdim, voz kechib bering menga deyishdi. Mayli dedim, endi birgalikda ishlaymiz deb men bu puldan voz kechib ham berdim. Ular aytishdiki, hattoki sizni ish jarayoningizga agar xatolik bo'lmasa, o'zingiz tomoningizdan bironta xatolik bo'lmasa, ya'ni biz sizni himoya qilamiz, baholi qudrat himoya qilamiz dedi. Men ularga aytdim, men ustimdan shikoyatlar bo'lyapti, To'xtaboyev va Abdulhamidov va boshqalar shikoyat qiladi, mana o'zinglar bilib turibsizlar, bunga bular qarshilik ko'rsatsa sizlar ularga nima qilmaysizlarmi, qonuniy chora ko'ringlar desam, aka ular gapirganini hamma bilib oldi, ular kimligini hamma bilib oldi, hech kim sizga tegmaydi degan va'dalar bilan bir qop yong'oq, bir qop menga va'dalar bilan men majburiy ijroga borib bu
pulni kelishuv qilinganligi haqida yozib berdim. Keyin vaholanki 27-avgust kuni shu maktab internatiga o'quv tarbiya ishlari direktori o'rinbosari buyrug'im chiqqan bo'lsa ham, borib, ha, chiqishiga qaramay borib qo'yib beringlar, o'zingizlar e'lon qilib aytinglar desam, ana dedi, mana dedi, ertaga dedi, inninga dedi, oxiri sentyabrda 5-chi kuni direktorga siz o'zingiz e'lon qilib boring degan ekan. Direktor kelib shu maktab internatida o'quv tarbiya ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari vazifasiga o'tdi deb 5-sentyabr kuni 2019 yil abitdan keyin bu holatni aytdi. Ungacha bular shunday narsa qilishdiki, 23-avgust kuni 2019 yil tibbiy mehnat komissiyasiga xat chiqarishgan, ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironligini ko'rsatib bu rahbarlik lavozimlarida ishlash mumkinmi degan ma'noda xat qilishgan. Bilmayman, tibbiy mehnat komissiyasi, tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasi Nishonov tomonidan menga ishlash mumkin emas, ya'ni nogiron bo'lganligi uchun ishlash mumkin emas, nogironlar o'qituvchi yoki tarbiyachi bo'lish mumkin degan xulosa beribdi. Vaholanki 2011 yil 13 sentyabrda Vazirlar Mahkamasining 2256 sonli qaroriga ko'ra ko'zi ojiz xodimlar tarbiyachi bo'lish mumkin emas degani bular hisobga olishmagan. Mana ularni qilayotgan xatoligi deb o'ylayman. Keyin bilmayman, balki bular qanday bosim bilan qilganmi yo boshqa qilganmi, undan xabarim yo'q. Nima uchun bunaqa To'xtaboyevalar sizga qarshi bo'lyapti degan sizlarda shu savollar bo'lishi mumkin. Chunki men To'xtaboyevalarni ish jarayonida rahbarimizga shunday narsa ko'rsatdimki, bular darsga xohlaganda kiradi, xohlasa kirmaydi. Dars kunlari o'zi 25 soat 4 kunga qo'yilgan bo'lsa ham, dars kunlari deyarli dars o'tmaydi. Darsinga kirmaydi, kamchiligim darsinga vaqtida kir deyishim, o'quv jarayonini vaqtida tashkil qil deyishim. Ulardan konspektlar so'rayman, chunki har bitta xodimda hozir mana shunchalik xalq ta'limi vazirligi shu darajada imkoniyat berdiki, hujjat turli tuman bizdan hujjatlar talab qilinmayapti, faqat bizdan nima talab qilinyapti? Shu o'quv jarayonini tashkil qilish, dars konspekti, yillik ish rejamiz va jurnal, asosan 3 hujjat so'ralyapti. Shu hujjatlar ham to'liq jarayonda davom bajarishmayaptilar. Kundalik konspektini esa biz yozishga daftar yo'q, endi turli tuman vajlar ko'rsatishyapti, turli tuman sabablar ko'rsatyapti, boshqa xodimlar hamma ko'rsatyapti. Aynan 3-ta 4-ta xodimlar ko'rsatmayotganligini men rahbarga bildirgi bilan chiqqanman. Endi rahbar bilmayman endi nima uchun bu narsani bir qat'iy anaqa qilmadi, endi rahbarni o'zi biladi. Balki bulardan hayiqayotganda unisini bir narsa deb aytolmayman, men biror nomidan bitta fikr berolmayman, lekin bularni qilayotgan ishini men ko'rsatdim. Hattoki darsga kirmaganligi o'qituvchi, sinf rahbarlari murojaat qilishdi, menga ham murojaat qilishdi, rahbarlarga ham murojaat qilishdi. Va bu narsani jarayon noto'g'ri bo'layotganligi, bular dars o'tmayotganligi, ish haqini kesib qolish kerakligi haqida murojaat qildim. Rahbar aytdi, birinchi ushlab qolasan dedi, keyin yo'q ushlamaymiz deb qo'ya aka dedi. Bilmayman nimaga unaqa holat bo'ldi. Men majbur bo'ldim endi ushlamasligiga, ish haqini ushlamasligiga. Va o'quvchi bilan men muloqot qildim. Nima bo'lyapti bo'larmi, sen bizga qattiq deyapti, bizga qo'pol gapiryapti, dars vaqtida o'tilmaydi deyildi. O'sha holatlarda meni kamchiligim, nogironligim bo'lganligi bo'ladigan bo'lsa, mayli men bu lavozimda ishlamay qo'ya qolaman. Lekin besababdan besabab bular nogironligimi, endi meni kamchiligim nogironligi bo'lganligi, ham uni ustiga bular shunday narsa qilishganki, Xalq ta'limi vazirligiga murojaat qilishganda men ashu Kenjayev bilan muloqot qilganda shunday narsa bo'ldiki, aka pasportingizni ko'rsating. Nimaga desam, sizni pasportingiz masalasida ham muammolar bor ekan dedi. Haqiqatdan men pasportim ko'rsatishim mumkin. Qirg'iziston fuqaroligim, lekin O'zbekistonda doimiy yashashligim borligi, O'zbekistonda doimiy yashashligi bo'yicha pasportim bor. Haqiqatan ham Qirg'iziston fuqaroligim bo'yicha mana pasportim bor. Buni davlat tomonidan, davlat nazoratida bo'lganligim, davlat tomonidan bu narsa berilgani qonuniy bo'lganligi,
bu narsa qonun bo'layotganligi, mana Qirg'iziston fuqaroligim pasportim. Buni inkor qilmayman haqiqatan ham, lekin bu degani O'zbekistonda yashashim uchun ishlashim kerak-ku baribir. Oilam bor, ikki nafar balog'at yoshi yetmagan farzandim bor. Ayolim ham ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironi. Nima endi men aybim Qirg'iziston fuqaroligim yoki nogironligim bo'ladigan bo'lsa bo'lmasam, men bu dunyoda yashashim kerak yo'q ekan degan fikr kelib qolyapti bilmayman. Tushunmayapman holatlarga. O'sha holatlar bo'yicha shu iloji bo'lsa, bu ijobiy hal qilishda yordam berishingizni so'rayman. Assalomu alaykum. Men o'zimni tanishtiraman. Farg'ona shahar Ko'zojlar maktab internatida o'qituvchi lavozimida ishlab kelaman. Ikki nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Bizni maktab internatimizda shunday kimsalar ishlaydi va faoliyat yuritadi. Ya'ni yozuvchilar To'xtaboy va Hamidaxon va Abdulhamid Bahodirjon. Bular har qachon odamlarning ustidan noqonuniy ravishda shikoyatlar yozishadi. Boshqarmaga, vazirliklarga ularning o'rinsiz shikoyatlari yuzasidan bizga o'rinsiz har xil tekshiruvlar amalga oshiriladi. Bu tekshiruvlarni chegarasi hisobi yo'q. Hurmatli Kenjayev O'lmasbek 2-oktyabr kuni shu fuqarolarimizni shikoyat yuzasidan maktab internatiga keldi va faqat o'sha fuqarolarni talabini bajarishimiz kerak. O'sha fuqarolarni talabini bajarishimiz kerak. Shular yuzasidan biz tekshiruv o'tkazamiz deb bir tomonlama qarab Mamadiyorov Dilshodjon Shavkatovichni ish faoliyatini tekshirib ketishdi. Aslida kelgan tekshiruvchilar bizga metodik yordam ko'rsatishi va qo'lidan kelgancha hujjat ishlarini yuritishda odilona yordam berib ketish kerak bo'ladi ularning vazifasi. Lekin ular kelib tekshirilgan, ya'ni yuritilgan hujjatlarning birontasini ko'rmadi, inobatga olmadi va o'sha shikoyatchilarni ustidan ko'rsatilgan arzlar, vajlarga quloq solishmadi. To'xtaboy va Hamidaxon, Abdulhamid Bahodir 2019 yil 4-sentyabrdan buyon o'quv yili boshlangan bo'lsa, biror marta dars ishlanmasi, konspektsiz darsga kirishadi. Dars o'tishmaydi. Prezidentimizning 5 tashabbuslari yuzasidan to'g'ri sayohatlar uyushtirilishi kerak o'quvchilarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishda. Lekin bu ikkala shaxs aynan dars vaqtida, buni ta'til paytlarida qilish kerak. O'zlarining ish kunlarida kelib darslarni o'tmasdan qonunga zid ravishda nogiron bolalar, o'zlari nogiron bo'lishiga qaramay, imkoniyati cheklangan bolalarni 2-3 ta o'qituvchi bilan olib Qo'qon shahriga, Andijon viloyatiga ekskursiyalarga olib borib kelishdi. Bu degani budjetni mablag'lari talon-taroj qilinishi, maqsadsiz sarflanishi emasmi? Axir biz yosh avlodga bizning maqsadimiz, vazifamiz ta'lim tarbiya berib, ularni bilimlarini oshirishda o'zimizni ko'magimizni ayamasligimiz kerak. Lekin bularni bajarayotgan vazifalari faqat yozuvchilik, chizuvchilik, noqonuniy tekshirishlarni amalga oshirish va shikoyatlarni o'rinsiz ravishda qo'llash bularni asl maqsadlari. Boshqarma boshliqlari, kadrlar bo'limini boshlig'i, boshqarma yuristi shu To'xtaboy va Hamidaxonni fikri bilan ish qiladi va To'xtaboy va Hamidani fikri bilan ish yuritadi. Buni hech kim inkor eta olmaydi. Maktabimizga tayinlangan direktorlar, rahbarlar ham To'xtaboyevani izmidan chiqa olmaydi. To'xtaboyevani barcha aytgan qarorlari, qonunlari to'g'ri bo'lmasa-da, o'shani bajarishga majbur. Buni sababini hech kim tushuna olmaydi. Men shuni murojaatlarimizni atroflicha o'rganib, bizga yetarlicha yordam berasizlar degan umiddaman. Bundan tashqari shu har turli tekshirishlar natijasida men turmush o'rtog'im Mamadiyorov Dilshodbek Shavkatovichni sog'lig'iga putur yetganligi, ayni kunda Mamadiyorov davolanayotganligi, nogiron odamning o'rni yo'q, nogiron odam huquqi yo'q, ishlash kerak emas degan da'volarini qonunan hal qilinishini istagan bo'lardim. Men hayron bo'layotganim mana nogironligim,
sababli mana shu ishdan ko'rish bo'yicha birinchi bo'lib nogironligi bo'lganligi uchun ishdan olish masalasi bo'ladigan bo'lsa, men yana bitta narsa aytmoqchimanki, ushbu holat bo'yicha respublikada ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironlari rahbarlik yoki rahbar o'rinbosari vazifalarida ishlab kelyapti. Endi men aynan mono deb aytadigan bo'lsam, hozir balki ular mendan xafa bo'lishi mumkin, ko'ngliga olishi mumkin. Shuning uchun men ism va familiyam bilan aytmayman, lekin buni yaxshi o'rganiladigan bo'lsa, voha tomonlarda ham shunaqa maktab internatlarda rahbar o'rinbosarlari, aynan o'zimizni Farg'ona viloyatida ham shunaqa narsa borligi, men shunga hayron bo'layotganim, nimaga endi aynan bu nogiron xodim rahbar bo'lishi yoki rahbar o'rinbosari bo'lishi mumkin emasligi aynan menga nisbatan bo'layotganiga men hayronman. Chunki bu holat respublikada yo'q bo'lganda ham yoki bu holat bo'yicha hech kim shu kungacha ishlamaganligi yoki ishlamayotganligi bo'ladigan bo'lganda ham mayli bu narsaga e'tiroz bildirmagan bo'lardim. Lekin meni aybim shu bularga shu To'xtaboyevalarga nisbatan o'zimni fikrimni bildirganimni bilmayman, yoki boshqarma bilan sud orqali boshqarmalar sudni yutib chiqqanligimni bilmayman. Shu aynan meni masalam bo'lyapti. Men bu masala bo'yicha kasaba uyushmasiga ham hattoki yig'ilishda ham aytdim. Nimaga endi aynan menga nisbatan bo'lyapti? Aybim shu nogironlik bo'ladigan bo'lsa, boshqa xodimlar ham ishlayapti-ku shunda lavozimda. Desam, yo'q, aynan sizni masalangizga shikoyat bo'lgani uchun sizni masalangizni ko'ramiz. Boshqa holatni biz ko'rmaymiz degan vajlarni ko'rsatishyapti. Chunki bu holat respublika bo'yicha aksariyat juda ko'p maktab internatlari rahbar o'rinbosari lavozimda ishlayotgan ko'zi ojiz birinchi, ikkinchi guruh nogironlar ishlab kelmoqda. Lekin aynan shu masala men uchun bo'layotgani meni tajriblantiryapti xolos. Chunki buni sababi, negizi, maqsadi nimaligini men to'g'risi tushunolmadim.